Xo'p, 4-oktyabr 1-smenani kuni boshladik bo'lmasa. Natriy OHning boshqa nomlari keltirilgan, deyapti. Kaustik soda, o'yuvchi natriy. Demak, qaysi bo'ladi? Kaustik soda va o'yuvchi natriy 1 va 3 bo'ladi. Ikkinchisi, tarkibida azotning massa ulushi 28% bo'lgan moddani ko'rsating deyapti. 4 tala javobdagi ham azot foizini topib ko'ramiz. Kimda? Magniy nitritda 28% chiqadi. 3 ishqoriy eritmasi bor deyapti. Ishqoriy eritmasida nima qildi? Xlor o'tkazildi. Xlorid va xlorat ionlarining massa farqi 376 gram bo'lsa, sarflangan xlor hajmi endi qaysi ishqorligi aytilmayapti bizga. Xo'p. Qaysi ishqor desak, natriy OH olib ketaveramiz, bizga qiziqmas-ku. Natriy OH plus xlor desak, nima hosil bo'ladi? Natriy xlor plusdan natriy xlorat, natriy xlor OH va nima? Suv chiqadimi? Xo'p. Tenglashtirib olasiz. Tenglashtirib olsak, buni oldi 6, buni oldi 3, buni oldi 5, buni oldi 1, buni oldi 3 bo'larmidi? 5 ta beryapti, bitta olyapti-ku, balansi 1 ga 5 bo'lib tushar edi. Har manodan 3 mol bo'lganda, qarang. Xlorid va xlorat farqi 5 ta xlor minusdan ayirib tashlaysiz, bitta xlor OH minusda. 35 va 5 ni 5 ga ko'paytirib, demak 35 va 5 ni va 48 ga ayirib tashlasak, necha bo'ladi farq? Necha? 94 gram. Demak, 3,76 gramga farq qilsa, qancha xlor o'tgan desak, 0,12 mol. Bizdan hajm so'ralyaptimi? 22 ga 4 litrga ko'paytirib yuborsak, 2,688 litr bo'ladi. Tushunarlimi? Qaysi javob ekan? D javob. Tushunaymi? Xo'sh, 4 sholdikmi 4 ni ham? Birdan ishlab shuga. Temir miqdoridan qaranglar. Temir 2 oksid plyusdan bitta is gazi ketsa, temir plyusdan nima chiqadi? Karbonat angidrid. Manodan har 72 gram 1 mol bo'lganda, bundan 1 mol sarflanadi, bundan 56 gram, bundan 1 mol chiqadi. Nechi bor hozir? 11 2 bo'lsa, bundan qancha chiqadi desak? 0 nechi mol? 2 mol. Shundaymi? 0,2 mol. Xo'p. Endi qalay 4 oksid plus is gazi desak, qalay plus 2 ta karbonat angidrid chiqib ketadimi? To'g'rimi? 2 ta karbonat angidrid chiqib ketadi. Xullas, manodan har 1 mol bo'lganda, bundan necha chiqadi? Sizga jami qancha is gazi ketdi degan. Mayda topsak, bu ham 0,2. Mana bu yerda sarf bo'layotgan 2 ku. Jami 0,4 dan 0,2 ni ayirsak, qolgani ham 0,2 mi? Qancha desak? 0,1 mol. Qalay oksidning massasi 150 1 ga ko'paytirsak 15,1 gram. Qaysi javob? A javob. Tushunarlimi? Davom etamiz. Xo'p, eritma bug'latildi deyapti. Eritma bug'latilganda eritmaning massasi 20% ga, erituvchining massasi 25% ga kamaydi. Ya'ni olamiz, qarang, eritmadan 100 gram olamiz. 100 gram olamiz. 20 gram ketdi-da 80 gram qoldi deymiz. Bu 20 bug'langan suv. O'sha 20 bug'langan suv jami suvning necha foiz ekan? 25. 100%imiz qancha desak, umumiy suv 80 gram. Shundaymi? Qancha ekan umumiy suv? 80 gram ekan. Xo'sh. Endi jami suv 80 bo'lsa, unda nima qilamiz? 100 grammni eritma, 80 ni suv bo'lsa ayirib tashlasak necha gram tuz? 20 gram tuz. 100 ni ichida 20 gram tuz bo'lsa, demak necha foiz degan? 20% degan. Tushundinglarmi?
Oltini sonlaringmi? Karbamid soin H2 dan 2, ya'ni mochvinami? 7 perxlorat bilan bir xil sonda elektron saqlagan kim bo'ladi? Sulfat bo'ladi. Sanab chiqsangiz ham bo'ladi. Xo'p, 8 4 mol alyuminiy xlorid, alyuminiy gidroksid, 5 mol sulfat kislota. Buni eng zo'r yo'li bo'ldi. Mana reaksiyani bosqichda ishlash va birinchi bosqichidan doim o'rta tuz olish. Alyumin sulfat hosil bo'ladi. Qaranglar. Plusdan suv. Buni oldi 2, 3, buni oldi esa 6. 2 ga 3 ketganda bundan necha mol chiqadi? Marodan 4, bundanchi 5. Bu yerda 2, bu yerda 2 dan kichkinaroq son. Demak, qaysi biri ortib qoladi? Qaysi birinchi tugaydi aniqroq? Sulfat satam. Demak, 5 ga necha ketadi desak, 10 taqsim 3. Bundan qancha hosil bo'ladi desak, 5 taqsim 3. Kim ortdi? Alyuminiy gidroksidmi? Demak, alyuminiy gidroksidning ortgani kim bilan ta'sirlashadi endi? Alyuminiy sulfat bilan ta'sirlashadi-da. Nima hosil qiladi? Alyuminiy gidroksosulfatni hosil qiladi. To'g'rimi? Gidroksosulfatni hosil qiladi. Demak, bundan har tenglashtirib olsak, o'zi buni oldiga 3 qo'ysak bo'ldi ekan. Biriga 1 ketganda necha chiqar ekan? Mana buni qolgani hozir 4 dan 10 taqsim 3 ta ayirsak, 2 taqsim 3 qoladimi? Chunki 4 bu 12 taqsim 3 degani 2 taqsim 3 qoladi ayirib. Alyumin sulfati chiqqani qancha? 5 taqsim 3. Qaysi kamroq? Alyumin gidroksidmi? 2 taqsim 3 ga qancha ketadi desak, bundan ham 2 taqsim 3, bundan hosil bo'ladi 2. To'g'rimi? Shular qolib ketadi qisqarib. Demak, hosil bo'lgan idishda oxirida alyuminiy sulfatning qolgani. Demak, 5 taqsim 3 dan 2 taqsim 3 ta ayirsak, 3 taqsim 3, ya'ni necha qoladi? 1 qoladi. Alyuminiy gidroksosulfat esa 2 mol. Mana topganmiz. Demak, 2 mol alyuminiy gidroksosulfat, 1 mol alyuminiy sulfat qaysi javob ekan? A javob. Tushundinglarmi? Savollar yo'qmi? Tushiraveraymi? Xo'p, yadro reaksiyalari. Qarang do'stlar. Oson ishlab ketaveramiz. Mayda chuyda qilmaymiz. Ikkovini tengligini sezdinglarmi? Plus minus bir-birini yeb nima qilaveradi? 0 qilaveradi. Plus y minus y 0 bo'lib ketadi. Demak, zaryad nimani hisobidan 11 likka kamayadi desa, suvni hisobidan. 100 dan 90 ayirasiz. 10 2 ga bo'lib yuborasiz. 5 ta nima degani? Alfa degani. Demak, Fermini qanaqadir izotopi bor? 100 lik. Hosil bo'lgan to'g'ri izotopi bor. Uni ham massasini bilmaymiz. 5 ta, demak, 5 ta 4 ga 2 alfa chiqdimi? Y da 0 ga minus 1 elektron bor. Y da 1 ga plus 1 nima bor? Proton bor. Shundaymi? Endi qarang. Neytronlar sonining farqi nechta? 10 ta. Neytronga mana ikkov ta'sir qiladi faqat. Elektron chiqishi uchun nima bo'lish kerak? Neytron parchalanib, proton plus nima chiqarish kerak? Elektronmi? Minus 1 lik. Shundaymi? Elektron chiqarishi kerak. Endi nima qilamiz? Reaksiyada jami nechta ekan? 16 ta. Undan 10 tasi alfani hisobigami? Chunki 5 kare 2 necha? 10. Manodan y ta chiqqan bo'lsa, bundan y ta ketganda yana plus y necha ekan jami? 16. Y teng nechta? 6 ta. Izotonlik shartlarini bir eslab olishlaring kerakda. Tushunarlimi? Xo'p, y ta oldini ham topdikmi? Necha ekan?
6, buni oldi ham 6. Endi qarang, har necha gram bo'lganda? 184 gram toridan 408 chiqqan bo'lsa, 6 ta qanchasidan chiqadi desak, 230. Kim bu 230? To'g'rimi? Xo'p, Fermini topmoqchi bo'lsak, endi qarang. Fermini 230 ga chiqib ketgan 5 ta alfani massasi 20, 5 ta protonning massasi 6. Qo'shsak necha? 26 250 yonda bo'ladi. Tushundingmi? Demak, Fermi 100 ga necha ekan? Proton, elektron, neytronning yig'indisi tepa past yig'indisida 356. Qaysi javob ekan? Tushundinglarmi? Davom etamiz. 10-si. Harorat 30 ga pasaydi. Qaysi jarayon qo'llanilganda avvalgi holatga qaytadi? Ya'ni 3-chi 27 marta sekinlashdimi reaksiya? Harorat pasaygan. Demak, men shunaqa ish qilishim kerakki, endi reaksiya tezligi necha marta oshishi kerak? 27 marta oshishi kerak. Bu uchun bosimni 3 marta oshirish kerak, Qo'zg'almagan holatda N6, L0, Ms plus 1 taqsim 2 bo'lgan nechta D elementining plus 1 taqsim 2 bo'lgan elektronlari so'raladi. Kimlar ekan bular? Kimlarda shunaqa konfiguratsiya chiqdi? Oltin va platin endi oxirgisi shundayda. To'g'rimi? To'g'ri. Xo'p, ikkalasini ham qarang. Konfiguratsiyasini yozib chiqsak, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 shu bitta chiqlaylik. To'la yozib o'tirmay, oxir o'zagini yozaylik. Misol oltin. Demak, ikkovniki bir xil chiqadi, shuning uchun ikkovdan qaysi birini olish muhim emas. Oltinning konfiguratsiyasini eslab olaylik. Oxiri 6s 6s1 5d 10. Shundaymi? Hay, to'g'ri font qiziqmasda. U to'lgan qavatchi-ku. Oltin nechinchi element? 79. Nechta toq bor? Bittami? 78 ta juft deganimi bu? Ana shu 78 tani yarmi tepaga qarab turadi, yarim pastga qarabmi? 2 ga bo'lasiz. 39 ta. Imarida ham bitta bor-ku. Ikkovini qo'shasiz. 40 ta. Plus 1 taqsim 2 liklar 40 ta, minus 1 taqsim 2 liklarchi 39 ta bo'ladi. Tushundinglarmi? Savollar yo'qmi? Ketdik 13. Inshaalloh ko'rsatayman. Bitta yulduzcha bilan hisob tashlasak bo'ladimi? Bromni konsentratsiyasi berilgan-ku. 3 molyarlikda dastlabki eritma. Oxirgi eritmada brom ionlari 2 bo'lsa, kalsiy bromiddan 2 ta brom chiqadimi? 2 ga bo'ladigan bo'lsak, oxirgi eritma 1 molyarli, qo'shilgan suv 0 molyar. Tepa 1, past 2. Tushundingmi? Qancha bor hozir bizda? To'xta. 3 molyar edi. O'rniga ma'lum miqdorda suv qo'shildi. Bromid ionlari 2 bo'lib qoldimi? 1 2 qo'shilsa, necha? 3 chiqmay qolyaptimi? Umumiy hajm o'zgarmasligi kerak. 4 desak. Yarmi to'kildi. Navoli miqdor to'kilmagan ekan, qarang, men misolda noto'g'ri tushunibman. Yarmi to'kildi degan ekan-ku. 0.4 litr. Yarmi necha? Qolgani 0.2 litrmi? 3 molyarliga ko'paytirsak necha? 0.6 mol. Tushundingmi? 0.6 molimiz 2 molyarli bo'lib qolish kerakmi? 1 molyarli bo'lib qolish kerakmi? Chunki 2 mol u nima? Brom minus ionlarimi?
1 ga bo'ladigan bo'lsak, necha litr? 0,6 litr. O'zi hozir 0,2 litr edi-ku. 0,6 litrdan 0,2 litrda ayirib tashlasak 0,4 litr, ya'ni 400 millilitr nima qo'shilishi kerak? Suv qo'shilishi kerak. Tushunarlimi? Yarmini to'kib tashlagansiz-ku. Yarmi to'kib tashlanganda. Xo'p, endi qarang, 14. Hamma reaksiyani tenglashtirib ko'rasiz. Qaysi reaksiyada A ni oldi 1, B ni A ni oldi 2, B ni oldi 1 bo'lsa, shu bo'ladi. Ikkinchi reaksiyada A ni oldi 2, B ni oldi-chi 3 bo'ladi. Uchinchi reaksiyada ikkovi ham 1 dan bo'ladi. To'g'rimi? Qaysi javob? C javob. To'g'rimi? Necha? 12 mi? Solmadimi? Xo'p, ana necha mol? 0,3 mol, to'g'rimi? Demak, 0,3 mol atom saqlagan kaustik soda kam? Natriy oxat. Ichida bittami kislorodi? Demak, natriy oxat necha mol? 1 mol. 2 barobar ko'p atom saqlagan fosfor kislota qo'shildi. 2 ga ko'paytirsak 0,6 mol bo'lishi kerakmi? Fosfor kislota H3PO4 bo'lsa, 4 tadan necha bo'lgan? 0,15. Hosil bo'lgan tuzning ekvivalenti nechaga necha nisbat bo'ladi? 3 ga 0,3 ga 0,15 ga hozir. Bu degani 2 ga 1. Demak, ikkita natriy OH bilan bitta kim qo'shilgan? Fosfor kislota. Bundan natriy gidrofosfat va ikkita suv chiqadi. Tushundingmi? Natriy gidrofosfat va nechta suv? Ikkita suv chiqadi. Demak, har ikkisiga necha? 1 ketsa shunday. Mana tuzda ekvivalentini topish uchun 142 ni 2 ga bo'lasiz, 71. Tushundingizmi? Xo'p, 15. Ya 2 noma'limi yo 1 noma'limi qilib ko'rsak bo'ladi ekan, ha? Xo'p, nima deyapti qarang 15 da. Mis 2 va temir 3 oks aralashmasi bor. Temirning massasi misdan 525 marta katta bo'lsa, keling bitta mis oks topib olamiz. X da temir 2 O3 deb olamiz. Mis 64 grammmi? 64 ni 525 ga ko'paytiring qani? 5 tasi 320 qo'shsak 336 bo'ladi. 336 ni 112 ga bo'lamiz, ikkitadan ko'paytiramiz. 3. Demak, aralashmaning tarkibi bitta mis oksidga 3 ta nima bo'lgan? Temir oksid bo'lgan. Xo'p, mis oksiddagi kislorod atomlarining massasimi? Xo'p, umumiy 4 mol bo'lsa, aralashmadagi kislorodlar qarang. 1, mana 3 kere 3 9, mana bitta bilan 10 mol bo'lsa, o'sha 10 molda ichidagi kislorod, misda ichidagi kislorod so'rayaptimi? Necha? 16 gram. 0,9 mol kislorodi bo'lsa qancha desak, 1,44 gram. Tushunaymi? Qaychi. 16 ni ham hisoblasangmi? Qaysi-qaysiniki bo'ldi? Ajob. Buni topib qolsalar kerak menimcha. Har birini molini topib, keyin taqqoslab qo'yish kerak. Xo'p, 7. 200 gram 2% oleumga 200 gram 85% natriy OH ta'sir ettirildi. Hosil bo'lgan eritmadagi ishqorning massasi urish topildi. Zo'r savol, qiziq savol bu ham. Qarang, sulfat satani qanchaligini topib olaylik. 200 ni ko'paytiramiz 0,98 ga. 196 gram. Xo'p, SO3. 200 ni ko'paytiryapmiz 0,02 ga.
Necha gram? 4 gram. Shundaymi? 4 gram. 196 to'g'ri bo'ldimi? Ha, borsin, natriy OH'da ham qanchaligini topib keting. 200 ni ko'paytiramiz 0.85 ga. 170. Endi qarang, bir boshidan ikkoni ham neytral deymiz. Sulfat kislota plyusdan natriy OH desak. Natriy sulfat plyusdan ikkita nima chiqadi? Suv chiqadi. Har 98 ga 80 ketar edimi? 196 2 marta ziyod-ku. Molga o'tib o'tirmasa ham bo'ladi, chunki o'zi juda chiroyli sonlardi. Necha ketadi bundan? 160 sarf bo'ladi. To'g'rimi? Endi qolgani SO3 bilan kirishadimi? SO3 plus natriy OH desak, nima chiqadi? Natriy sulfat va suv. Endi siz o'ylashlaring mumkin, birinchi suv bilan kirishib olmaydimi deb. O'zi birinchi suv bilan ham kirishib olaverish mumkin. Lekin baribir bitta suvni kirgizib qaytarib ikkita suvni chiqaraveramiz. Hech narsa o'zgarmaydi. O'zini kirishtirib qo'yaversak yaxshiroq, osonroq bo'ladi. 80 ga 80 ketadi. Nechisiga? 4 ga qancha desak? 4 gram ketadi. Ikkovini qo'shsak necha gram sarf bo'ldi? 164. Jami qancha bor edi? 170 dan 164 ta ayirsak necha gram ortib qo'ygan? 6 grammi? Xo'p, 6 gram ortib qo'ygan bo'lsa, jami necha gram bo'ladi? 400. 400 imiz necha foiz? 100%. Necha grammi? 6 qancha desak? 1,5%. Tushunarlimi? Qaysi javob? Xo'sh. 18 oksani qaytarishi zo'r savolda. Eslaringizdan oldingi sertifikatdan oldin nechta yozdirdim buni birinchi. Bo'ldimi do'stga? 18 kim tenglashtira oldi? Yaxshi. Tenglashtirib ketishni oson yo'llarini o'rgatgan edim. Vaqt ketsak bo'ladi dedik. Oksidlanish qaytarilish qilib o'tirmasdan tenglashtirib ketsam bo'larmidi? Mana bunday. Hozir bu sizga nima degan qarang. Xlor ikkita xlor minusga o'tyapti deganmi? Demak, shunda xlor OH minus. Bundan xlor broksid va kislorod chiqqan bo'ladimi? Boshqa ketmaydi kislorod. Xo'p, mana bu yerda nechta elektron yo'qotdi xlor? Ikkita yo'qotdi. Bu yerda tenglashtirib olasiz. Buni oldi 2. Bas buni oldi 4 birdan. 4 buni oldi 2, buni oldi demak 5 bo'ladi. Shu yerda modda nechta elektron beryapti desak, qarang. Xo'sh, mana bu xlor plus 5 dan nechaga o'tyapti? Plus 1 ga. To'g'rimi? O'ziga o'zi oldi berdi qilyapti-da, mana xlor olyapti, mana kislorod beryapti bu yerda. Har bir xlor 4 tadan olsa, 4 tasini nechta olyapti? 4 kere 4, 4 dan 16 dan oldi. Har bir kislorod chiqishi uchun 4 tadan tashlab chiqadimi? 5 tasini nechdan berib chiqadi? 20 dan berib chiqadi. Demak, shu joyda ikkovini shuna qisqartirsak, mana plus 16. Mana minus 20 ta elektron ko'p. Qisqaratda nechta elektron yo'qotgan bo'lib chiqadi? 4. Avvalo 2 tani nima qildi? Oldi. Demak, 2 ga 4, balansi 1 ga 2, tenglashtirsak 2 ga 1. Tushundingizmi? Demak, qoidasi 4 ta kumush xlor OH plusdan 2 ta xlor hosil bo'ladi. 4 ta nima? Kumush xlorid plusdan 2 ta xlor 2 oksid plus 5 ta xlor broksid plus 5 ta kislorod. Tushundinglarmi? Xato bu. Ha, teng bo'lganlar esa to'g'ri degan emas. Mana eslaringlar. Temir S plus azon derdik-ku. Temir SO4 deb buni oldiga 3, buni oldiga 4, buni oldiga 3 qo'ysam tengmi shu reaksiya?
atomlar soni teng, lekin mantiqan mana elektron oldi berdisiga to'g'ri kelmay qolardi-ku. Bu ham shundayda. Hozir sen reaksiyada atomlar soni teng, lekin elektronlar teng bo'lib qolmagan. Teng bo'lmay qolgan. Chapdan kirgan va chiqqan elektron bor-ku, o'xshash qaytarib. Teng emasdi. Bo'ldimi? Zo'r savolchi. Nima deyapman bor? Abetdan keyingisi menda ham bo'lsa kerak. Ikki emas, 4 qo'yib boshlaymiz. 2 ga 1 qo'yib boshlaymiz. Endi har doim 2 ga 1 chiqaveradi koeffitsientlari. Har doim 2 ga 1 chiqaveradi odatda. Lekin baribir usulini bilgan yaxshi. Tavakkal usulda u son qo'yib ko'raver. Oz mana. To'g'ri sepsam, xato sepsam bilmaysan-da. Siz aytyapsiz-ku, shu turishida ham o'zi teng-ku deyapsiz-da hozir. To'g'ri? Lekin mana jumla bo'lmaganda shu turishida ham teng bo'laveradi. Shundaymi? Bu sizlarga o'rgatgan oson usul mana o'ga asoslanganmiz. Bundan bitta oluvdikda ikkita xlordan mana ikkita chiqish kerak deb buni oldiga 2 qo'yib keyin ishlab ketib qoluvdikda. Mana demak buni oldiga ham 1 jami 6 ta kislorodku, bittasi qolsa mana 2,5 ta bo'lib qoladi deb. Eslaringizmi? Keyin hammasini 2 ga ko'paytirib beradi. Kim haqiqiy usul mana bu. Oldin ham mana bunday o'rgatdim menimcha. Ikkita alohida reaksiya bilan. Xo'p, 19 alyuminiy karbid nimada eritildi? Xlorid kislotada eritildi. Faqat kislota sal kamroq ekan. Nima bo'ldi? Kislota tugab, reaksiya suvga o'tib ketdimi? H xlor desak, alyuminiy xlor 3 plyusdan nima chiqadi? Metan chiqadi. 4 bo'lsa buni oldiga 4, buni oldigacha 3, buni oldi 12. To'g'rimi? Har manodan 1 mol bo'lganda bundan ketadi 12 mol, bundan chiqadi 4 mol, bundan chiqadi 3 mol. Tuz hozir 26 yetdi-ku. 143,5 mol massasi 133,5 bo'lsak necha mol degan? 0,2. 0,2sidan qancha gaz chiqadi desak? 0,15. Qancha xlorid kislota ketgan desak? 2,4. Demak, qolgan nima qilgan? Suv bilan ta'sirlashganmi? Alyuminiy 4, uglerod 3 bo'lsa, plyusdan suv desak, nima bo'ladi? 4 ta alyuminiy gidroksidi plyusdan 3 ta nima? Metanmi? To'g'ri. Endi buni oldi 12, qolgan joyi teng. Har 12 bo'lsa, bundan 4 ta, bundan 3 ta ketsa, hozir jami qancha gaz chiqqan? 1,35 mi? 1,35 dan 0,15 ta ayirsak, qolgan 1,2 kimdan chiqqan? Suvdanmi? Qancha suv bor desak? 4,8 masa bu. Mana bu. Mana shunday to'g'ri topdi-ya. Ko'paytirasiz, bo'lasiz necha? 0,6 mol bo'lish kerak. Endi bu 4,8 bo'lish kerak. To'g'ri. Endi sizga eritmaning massasi deyaptimi? Suv bilan kislotani qo'shib qo'yasan, tamom. Suv qancha? Kislota 0,6 ko'paygan 36,5 plyusdan suvimiz 4,8 ko'paygan 18 teng. Bashar. 108,3 kg. Tushunarlimi? Bahorda shuncha yomon-da. O'zi bahor havosi kelyapti-ku. Melang o'chib yonyapti ko'p. O'rtada uyga borganda bir 10 minutlik, 5 minutlik zapslar yo'q deganlar. Yigirmani sollaymi? 20ni qaranglar, ketdik. 20ni ishlaymiz. 0,6 mol karbonat angidrid 1 valentli metal gidroksidda eritildi. Ne eritib olamiz? Jam, og'zingni yop deyman tahlil payti sizlarga. Karbonat angidrid metal gidroksid nima bo'ladi?
metal karbonat o'rtavanordan tuz chiqdi deyapti va metal gidrokarbonat va suv chiqib ketadi. Mana bu oldi necha ekan? 1, buni oldichi 2. Demak, jam uglerodlar 3 ta, buni oldi 3. Metal gidroksidlarchi 4. Suvni oldi 1 bo'laveradi. Xullas kalom, mana bundan har necha mol bo'lgan? 0,6 bo'lganda ikkovidan umumiy necha chiqdi? 104,4 gram nechta bor? 3 tami? 3 molidan qancha chiqadi desak, 1044 bo'lardi 6 bo'lganda. 1044 yarmi 522. Yozib olasiz mana. 1 ko'paygan 2x plus 60 plusdan 2 ko'paygan x plus 61 yig'indi nimaga teng? 522. Bir nom olib oldik nemachi? Hisob chiqadigan bo'lsak, 2x plus 60 plusdan 2x plus 122 teng 522 ga. O'tkazib yuborasiz. 4x teng 340 mi? X teng 85. Kim? Ruby. Nas 85 shu 5 bo'ladi aslida. Ruby deydi. Tushundinglarmi? Sizlardan o'zimga telefon qilsam. Keyin tahlillangan qach. Yo'q, javob bermaydi. O'tiring tez. O'tiring, yo'q, javob bermaydi. Shu hech bo'lmasa shuni tahlil qilgasin o'ylab. Bo'ldimi? Uyga ketaman deganlarga javob bermadim. Bir oydan beri uyimga bormaganman dedi ekan. Mansur aytdimi? So'rarman shunday chiq. Bir oydan beri uyga bormagan. Ertalab kelgansiz deyman. Mehmon kelsa muammo emas, sizlar oldin kelmang. Mehmon kelib shaxsan qayda ekan, ular qayda deydi. Ular o'zlari qaytib ketaveradi. Bo'ldimi? Endi mana savol 21. Ko'pchilik qiynaganmi? Bu yerda mana bunday reaksiya bo'lgan qarang. Formaldegid CH2O plusdan nima ta'sir ettiryapmiz? Endi kumush oksida amakdagi eritmasi qilib o'tirmaymiz, kumush oksida o'zini qo'shib qo'yaveramiz. Reaksiya to'liq oksidlanish bilan boradi. Karbonat angidrid nima? Suv va nima chiqadi? Kumush. 4 ta cho'kadi. Buni oldi 2 teng. Undan keyin CH3, CHO plusdan ikkinchisida kumush oksid ta'sir ettirsak, bundan endi sirka kislota plusdan nima chiqadi? 2 ta kumush. Endi qaranglar-da, murakkab efir paydo bo'lib qoldi. Qayerdan keldi murakkab efir? Mana nima chiqdi? Idishda nima bor edi? Etanol. Ikkovi o'zaro ta'sirlashdilar. Keyin CH3, COOH plusdan C2H5OH hosil bo'ladi. CH3, COO, C2H5. Bilasizmi? Suv. Shundaymi? Demak, har biriga bir kirishi bundan necha chiqarardi? 88. Necha gram efir chiqdi degan? Demak, spirtdan hosil bo'lgan necha? 0,25. Kislotadan ham hosil bo'lganicha 0,25. To'g'rimi? Ikkovi ham 0,25 dan bo'ladi. Demak, oldiga shunda hozir spirt qancha kislotani qanchaligini topib olaylik-da. COOH o'zi 0,25 ko'paygan. Nima qilaylik? Plus 3 gramni 60 ga bo'lsak 0,05 mi? Umumiy qo'shilsa necha mol bo'ladi? 0,3 mol. Demak, kislota 0,3 mol chiqqan bo'lsa, oldigidan qancha bo'lgan? 0,3 mol bo'lganmi? Xo'p, dastlabki aralashmadagi aldigidni topdik. Shu nima sirka aldigidni. CHO 0,3 ko'paygan 44
13,2 gram. Etil spirtni ham topdik. Kislota ortdi degani spirt tugab qoldi-da, oxirigacha yetmaydi. 0,25 ko'paygan 46 desak, 10,5. Endi bizga nima kerak? Formaldegitmi? Nima qilishni ayta olinglar menga? O'sha 30,7 dan ikkini ayirish kerak-da. Ayrasi 13,2 ni, ayrasi 10,5 ni. Necha? 6 mi? 6 gram bo'ladi. S javob. Tushunarlimi? Muammo yo'qmi? Ketdik, davom etamiz. Xo'p, 22. Mana shu savol eslaringda bo'lsa, mayda ham bor edi. Propinli variantida adashmasam yerda. Yoki formulalar bilan berganmidim. Kecha dekabrga ham tushdi qasada bu savol. Bilasizlarmi? Sardor menga xato qilib qo'yibman degan savol. 27-kuni kelganda. Xo'p, butanon to'g'rimi? S4 H6 dan S4 H6 H8O. Uni qaytarganda S4 H9OH. Undan butil format deyapti. HCOO S4 H9 chiqdi. Shundaymi? Arolda bir molidan mana necha mol chiqish kerak edi? Bir molmi? 1.2 mol emas bizda. 1.2 dan qancha chiqadi desak, agar hamma unumlar 100 dan bo'lganda necha chiqardi? 1.2 chiqaryapti. 1.2 ni birinchi bosqich unumi nechiga? 0.75 ga. Ikkinchi bosqich unumi ham 0.75 ga. Uchinchi bosqich unumi x ga ko'paytirdim va efirda massasi necha bo'lib qoldi? 55,08. Ya'ni 102 massasi 0,54. 0.9 x necha? 0,8. Demak, necha foiz bo'lgan uni? 80%. Sertifikatning bitta yaxshi tomoni bor bo'lar. Savol qaytib tushadi-ku. Odatda o'zgarmay tushadi. Raqami ham o'zgarmaydi misol. Yo, 80 deydi. 80 mi? Qani ketdik. 23 0 25 mol butan propandan iborat aralashma. Nima bo'ladi? 12 gram bromni suv tutgan eritma bilan ta'sirlashadi. Xo'sh, ne qilamiz? Qarang. Yo, og'zingni qara doskaga. Umumiy necha mol? 0,25 mol-ku. Lekin mana bu massa 51,8 gram-ku. Necha molni massasi ekan azal? Qarang azal. Abdoling qasamga, abdoling. Necha molni massasi ekan 51,8. 0,25 ga ko'paytirsangiz 4 ga bo'lish degani bu. Necha chiqadi? 12,95. Aralashma 12,95 gram ekanda. Kimlar bor aralashmada? Butan C4H10, buten C4H8 va propan bor C3H8. Bromni yordamida biz butenni chiqarib qo'ya olamizmi? Chunki faqat buten kirishadi reaksiyaga. C4H8 plyusdan brom hosil bo'ladi C4H8 brom 2. Shundaymi? Biriga 160 ketardi. 12siga qancha desak 0,075. Shundaymi? Massasini topish uchun 56 ga ko'paytirsangiz 4,2 gram. Demak, endi uni sistemadan olib tashlasak, idishda butan bilan kim qoladi? Propanmi? 0,25 dan ayirib tashlaysiz 0,075 dan. Necha? 0,175 mol. Massasini topish uchun 12,95 dan ayirib tashlaysiz 4,2 ni.
8,75. Demak, mana bu x bunichi yerga olasizmi? X plus y teng 0,175. Tushundingmi? 0,175. Xo'p, 58x plusdan 44y teng 8,75. Tushundingmi? X nechi chiqdi, y nechi chiqdi xullas kalom. 0,075 ga 0,1 mi? Bu tanni massasi so'ralganmi? 0,075 ni 58 ga ko'paytirib yuboradigan bo'lsak 4,35. Qaysi javob? B javob bo'ladi. Tushunarlimi? Shonlar va qanchalar? Kelganmiz. Eski. Biologiyalar to'pilib ko'tarilmayapti. Bo'ldimi? 24 moy kislotani izomerini topa olmaymi? Qaysi? Qaysi? Etil asitratmi? 25-28 dekabr kuni ham tushgan savol adashmasam. Sonlar esimda yo'q-ku. Tipi shunday savol bor. Benzol, tolvol, kumoldan iborat qancha aralashma bor? 51,6 gram kaliy permanganatning kislotali eritmasida yondirildi, oksidlandi. Benzokislota chiqdi. Benzokislota kimlardan chiqadi? Tolvoldan va kumoldan chiqadi. Lekin bittasidan gaz chiqadi. Kimdan? Kumoldan, tolvoldan gaz chiqmaydi. To'g'ri reaksiya yozib o'tirish shart emas-ku, biz 41-savolda emasmiz, a? CH3, CH3. Demak, oksidlansa benzokislota COOH va nima chiqadi? Karbonat angidrid 2 chiqadi. Har mana bu 1 molidan, bu ham 1 mol chiqsa, bundan necha mol? 2 mol. 11,2 litr degani necha mol degani? 0,5. Demak, bu 0,25 mol. Bundanchi 0,25 mol. Endi qolgani kimdan chiqadi? Tolvoldanmi? Tolvol oksidlansa undan faqat nima chiqadi? Benzokislota. Shundaymi? Demak, har biridan bir ketsa, nechisidan? 0,15 qolyaptimi endi o'zicha? Chunki 48 u 8 ko'jami? 122 ga bo'lsak necha mol? Mana endi 0,25 chiqib bo'ldi, 0,15 bu yoqdan chiqish kerak. Necha bo'ladi? 0,15. Tolvolni ham topdikmi? Endi kimni miqdori qoldi? Benzolmi? S6H6 ni topish uchun 51,6 dan kumolni massasi 0,25 ko'paygan 120 ni, tolvolni massasi 0,15 ko'paygan 92 ni ayirib tashlasak 7,8 gram. 78 ga bo'lsak 0,1. Tushundingmi? Necha mol ekan demak? 0,1. Qaysi javob? Qanday ko'p vaqt o'lyapti shu variant yo? Menga shunday keladi. Biz qiyinroq ekan, menimcha, maydagilar oldi. Bo'ldimi? 26 73,8 gram oligosaxarid nima qilindi? Gidrolizdan. Olingan glyukoza spirtli bijg'itildi. Shundaymi? Natijada 27,72 gram nima hosil bo'ldi? Karbonat angidrid hosil bo'ldi. Oligosaxarid tarkibida glyukoza qoldiqlari soni topilsin. Endi qarang, bunday qilamiz. Glyukoza oligosaxariddan glyukoza chiqadi. S6H12O6 mi? Spirtli bijg'ishidan 2 ta C2H5OH spirt va 2 ta nima chiqadi?
Mana bu har 180 grammidan necha chiqaradi? 2 mol. Hozir necha chiqqan? 44 ga bo'lsak 0,63 mol, unum 70% ku. 0,7 ga bo'lsak 0,9. Demak, menga kelib tushadi 0,9 dan x. Necha? 81 gram. Endi oligosaxarid S6 H10 O5 dan N ta N-1 suv hosil bo'ladi. N ta S6 H12 O6 glyukoza. To'g'rimi? Nechasidan? 72sidan necha chiqdi? 81. 81 dan 72 ni ayring. Mana 73 ekan. Ayirsak 7 ya'ni 81 dan 73,8 ni ayirib topdik buni. 18 ga bo'lsak 0,4 mol, 180 ga bo'lsak 0,45 mol. Ikkovini farqi doim bitta bo'lishi kerakmi? 0,4 ga 0,45 bo'lsa farq 0,05. Bittaga farq qilganda nechta glyukoza chiqqan bo'ladi desak 9 ta. Nechta suv ketgan desak 8 ta. Glyukoza qoldiqlar soni nechta ekan? 9 ta ekan. B javob bo'ladi. Tushunarli? Ketdik. Quyidagi moddalardan qaysi birining kislotalik xossasi kuchliroq deyapti? Nitro guruh qancha ko'paysa, kislotalik shuncha oshadi. Trinitro fenol. Xo'p. Metilamin etilamindan iborat aralashma yondirildi. O'rtachasi necha bo'lgan? 40 bo'lgan. Necha mol gaz chiqdi? 1,6. Dastlabki aralashmadagi etilaminning massasi so'ralyaptimi? Xo'p, qarang. Metilamin yondirilsa, to'la yondirib o'tirmayman-da, ikkita qo'yaman-da. Ikkita karbonat angidrid, bitta azot chiqadi deb qo'yaman. Bo'ladimi? Keyingi safar ikkita etilaminni yondiraman-da. 4 ta karbonat angidrid, bitta azot chiqadi deb qo'yaman. Bo'ladimi? Ya'ni har 2x dan bu 2x, bundanchi x chiqadi. Buni 2y dan bu 4y, bundanchi y chiqadi. Xo'p. Endi qarang. 44 karbonat angidrid, 28 azot, o'rtachasi necha? 40. Tepaga 12, pastga 4, yig'imda 16. 1,6 ni ichida 0,4 ga 1,2. Shundaymi? 0,4 ga 1,2. Xo'p, ikki navolimcha tayyormi? 2x plusdan 4y nimaga teng? 1,2. X plus y chi 0,4. 4 ga ko'paytirib ayirib tashlaymiz. X teng 0,2, y teng 0,2. Ikkovi ham 0,2 danmi? 2x 2y olganimizni eslaringda. 2 ga ko'paytiramiz. 0,4 mol metilamin CH3NH2. 2 ga ko'paytiramiz. 0,4 mol etilamin C2H5NH2. Tushunarlimi? Massasini so'raganmi? 0,4 45 ga ko'paytirib pas 18 gram. Lavsan tolasi devinildan necha marta ko'p? Massasi 3200 mi? Polimerlanish darajasi topilsin deyapti. Qarang. Mana zibin o'lchasini bir massasini topaylik-da. Necha massa? 192 mi? 192 bo'lar ekan. M. Butadienniki esa S4H6 mi? Uniki 54 M. To'g'rimi? Endi sizlarga nima so'ralgan? 192 M taqsim 54 M deyapti. 3200 bo'lsa, M taqsim M nimaga teng deb so'raganmi? To'g'rimi? Shunday vaqt ko'paytirib yuborasiz.
n taqsim m nimaga teng deb so'rayapti. Ikkovini massa nisbatini olsak, shu turishda massa nisbati olib bo'lmaydi-ku menimcha. 192 n teng qarang. 3200 ko'paygan 54 m. Mana 192 bilan 3200 bo'linadimi yo'qmi? Bitta bo'lib ko'ringlar. 3200 ni 192 ga bo'lib ko'ring. Nech? 1666 mi? Demak, ikkovi ham 2 ga bo'lib ketaversak, 86 ga 1000, 96 ga 1600. Shundaymi? Ikkita tomonni ham 16 ga bo'larsam bo'ladimi? 16 ga bo'lsam 6 ga 100. Yana ikkita tomonni 2 ga bo'lsak 3 ga necha? 50. Tamam, mana shu holatda ishlaymiz endi. 3n teng 50 ko'paygan 54 m. Shundaymi? Xo'p, endi qarang. M shunday bu yoqqa o'tkazsak, 3 yoqqa o'tadimi? Ne holatga keladi? N taqsim m teng 50 ko'paygan 54 taqsim 3. Ikkovi qisqarsa necha qoladi? 18. 18 ni 5 ga bo'lsak 900 bo'ladi. Tushundinglarmi? Savollar yo'qmi? To'g'ri fikr topdinglarmi? 31-chi. Bu kecha 3-mayda ham bordi-yu. Eslaringizda ham ishlab berganim? Kecha narigi xonada ishlab berdim, narigi biologga. Ko'rsatib ketaymi? Ha, javobmi? 32. Xo'p, bu ham eski 2023-yilning variantini savol, men просто savollar to'ldirishni qo'shib qo'ygan yo'lga, qo'yga tushmagan. Xo'p. O'zimizdan 100 gram olaveramizmi? Masalan, nitrat elektroliz qilsak, katoddan nima chiqadi? So'rashdik. Katoddanmiz, anoddan kislorod, eritmada nima qoladi? Nitrat kislorod qoladi. Buni oldi 2, buni oldi 2, buni oldi 2, buni oldi esa 4. Manodan farq 276 gram bo'lganda. To'g'rimi? Xo'sh, bundan necha bo'ladi? Ikkovdan birgalikda necha chiqib ketadi? 160 mi? Kislorod 1 mol chiqsa, bundan 4 mol, ya'ni 4 kere 63 252 grammi? Shundaymi? 252 gram chiqadi. Xo'p, o şu eritmadan 18.8% dedik, eritmaning hajmini topaversak 2000 gram mı? 2000 gram. Xo'p, qolgan nimadan chiqadi? Suvdanmi? Vodorod plus kislorodga aylanadi. Ikkitasidan karborod 36dan bu 2 bu 1 chiqsa, bizda farq bittami? Nechtaga farq qilish kerak ekan? Bittaga farq qilsa, qay bo'lar shart emas? Suvda o'zi qiziq. Qancha elektroliz bo'lgan ekan? 30 oldi. Oxirgi eritmani topamiz, qarang. O'zi dastlabki eritma qancha edi? 2000. 2000 dan narida 160 chiqib ketdi. Yo'qda yana 36 chiqib ketdi. Qo'shing. 1804 gram. 1804 gramimiz necha foiz? Necha bor kislota ichida? 252 miz qancha desak? Necha? 14 desam bo'ladimi? 14. Dajjon. Tushundingmi? Ketdik, davom etamiz. Xo'p, mana o'cha ishonlaymi buni? Hamma ishondim. Tez ko'rib. Xo'p, ishqoriy metal yodidi bo'lsa,
Metal yodid plyusdan suv qo'shib elektroliz qilamiz. Katodda vodorod, anoddan yod, plyus eritmada nima bo'ladi? Metal gidroksid qoladimi? Buni oldi 2, buni oldi 2, buni oldi 2 bo'ladi. Xo'p, katodda 336 litr gaz ajraldi deyapti. Mana bu nechisidan? 49 va 8 dan 336 chiqqan bo'lsa, 22 4 qanchasidan desa, endi buni 1 ga 0.15 qilib ishlab ketasizlar. Necha? Boshqa. Necha? 230 330. 2 ga bo'lasiz. 166 dan 127 ni ayirasiz. 39 kam? Kaliy. Tamom, bu yoqni o'zlaring eplaysiz. Tushundingmi? Xo'p, mol miqdorida olingan xlorid kislota bilan ruxsuz bitkrisdan H2S chiqadimi? Chiqqan H2S ni Bertolli tuzdan chiqqan kislorod bilan nima qilindi? Yondirildi. Xo'p, A va gazlar ta'sirlashib C gazni chiqardi. Demak, miqdorlariga qarasak, birinchi reaksiyadan chiqadi 0.4, to'g'rimi? Ikkinchisidan 0.8 mi? Xo'p, bitta narsa, katalizator bo'lmasa hech qachon SO3 ga aylanmaydi, bilasizlar, ha? SO2 ni ham olsa shuni katalizator kerak. Shuning uchun nima chiqqan deyveramiz? SO2 mi? Xo'p, SO2 ni kaliy gidroksidda yuttirsak nima bo'ladi? Kaliy sulfid. Necha gram ekan? 37. İki namolimcha. Qarang. Birinchi kislotani birinchi eritmadan 4x, ikkinchisidan y olsak, jami necha ishqor ketyapti? 10. Naborot bundan x birinchisidan bitta, ikkinchisidan 4 ta olsak-chi 7 ketyaptimi? 4 ga ko'paytirib ayirib yuborasiz. 15x teng. To'g'rimi? Ha, to'xtang. 10 ga 13 ketdi. Tepa 13 ekan-ku, 10 emas ekan. Necha? 13 mi? Keyin yana bitta xato qilibman. Nisbatlar berilgan ekan-ku. Hajmlarini nima aytgan ekan? 10 ml deb. 4 ga 1 bo'lganda 5, 10 ni ichida 2 ga 8. Ikkinchisi 1 ga 4 bo'lsa 5, 10 ni ichidachi 8 ga 2. Tushundingmi? To'g'rimi? Savollar yo'qmi? Endi ikki namoyon qilasizda. 8x plus 2y teng 13. 2x plusdan 8y teng 7. Yana shu tepani 4 ga ko'paytirib ayirib tashlaysiz. 30x chiqadi teng. Bular ketadi. 52 dan 7 ketsa 45. X teng necha? 1,5 milliardli. Y teng 0,5 milliard. Tushundingmi? Demak, milliard konsentratsiyalarining nisbati 1,5 ga 0,5 bo'lsa, bu 3 ga 1 degan. Tushundingizmi? Savollar yo'qmi? 38 kalsiy karbonat va nima bor? Kalsiy karbonat parchalasak nima chiqadi? Kalsiy oksid va karbonat angidri. Har anodan 100 bo'lganda bundan necha mol chiqardi? 1 mol. Ikkinchisi kam? Alyuminiy nitrat, karbonat emas. Alyuminiy nitrat bo'lsa, uni parchalanishidan alyuminiy oksidi, NO2 va kislorod chiqadi. 16 4 2 12 3. Xullas kalom mana 12 ga 4 degani 4 ga 1 mi?
O'rtachasi 446 ga ko'paytirasiz va 32 ni qo'shasiz. Necha? 216 ni 5 ga bo'lasiz. 43.2 bo'ladi. O'rtachasi 43 da. Shuni yulduzchaga qo'yamiz qarang. Karbonat angidrid bilan mana aralashma bo'lsa, bu 43.2, karbonat angidridchi 44. O'rtaga 43.25. Tepaga 0.05, pastga 0.75. Qo'shsak 0.8. Bizda 1.6 bor-ku. Qancha desak, bundan 1.5. Bundan-chi 0.1. Demak, mana necha ekan? 0.1 mi? Qancha kalsiy karbonati bor desak, 10 tamom. Agar bu tuzni so'rasa yozasiz mana. Har 4 molidan umumiy hisobda 15 chiqib ketyapti. 1.5 qanchasidan chiqadi desak 0.4. 213 ga ko'paytirib qo'ysangiz 85.2 gram. To'g'ri? Xo'p, ketdik. 39. Benzol quyosh nuri ta'sirida X organik moddani chiqardi. Geksaxlorammi, geksaxlor siklogeksan? 72 ta protoni bor. Ortiq qolgan benzol gidrogenlanganda 36 ta atomi bor deyapti. Dastlabki benzolni toping deganmi? Topib qo'ydinglarmi? Chiqdim shu 195 ham mana. Mana bu modda kim ekan? S6, H6, xlor 6. Bu esa siklogeksan. 40chi 32,5 gram murakkab efir, 2 gram 98% sulfasida quyildi. Ortiqcha miqdor 24 gram natriy OH solindi va qizdirildi. Olingan eritma bug'latib doimiy massagacha qizdirildi. 0,89 ta kislorod, 0,06 ta vodorod atomi saqlovchi qattiq qoldiqlar aralashmasi qoldi deyapti. Xo'p, dastlabki murakkab efir molekulyar massasini aniqlang degan. Oxirgi qattiq qoldiqning ichida nechta modda bor? Oxirgi qattiq qoldiqda nechta modda bor? Nechta? 3 ta. Natriy karbonat bor, natriy sulfat bor va natriy OH ortib qolgani bor. Tushundikmi? Demak, natriy OH'ning oxirgi miqdorini kimdan foydalanib topib ketaveramiz? Vodoroddanmi? 0,06 faqat shunda bor-ku. 1 ga bo'lasiz 0,06 mol. To'g'rimi? Endi xo'sh, ikkinchi modda kim? Sulfat sata katalizatorlik uchun qo'shilgan-ku. Natriy OH ortishi bo'lgandan keyin eko kirishib qo'yamiz reaksiyaga. Eko kirishib qo'ysa, mana bu yerda hozir sulfat satani miqdori 2 ko'paygan 0,98 bo'lingan 98 desak 0,02 mol. To'g'rimi? Endi ana 24 ta ishlatmasak ham bo'lar ekan, shart emas. Endi biz nimaga o'tamiz? Kislorod soniga o'tamiz. Kislorod soni natriy OH ichida bittami? 0,06 ni 1 ga ko'paytirasiz. Natriy sulfatni ichida 4 tami? 0,02 ni 4 ga ko'paytirasiz. 0,14 bo'ladimi? Qolgani kimning ichida? Natriy karbonat ichidami? 0,89 dan 0,14 ayirsak 0,75. 3 tadanmi ichida? 3 ga bo'lsak 0,25. Demak, natriy karbonat necha mol ekan? 0,25 mol. Xullas kalom, murakkab efirdan tuz chiqadi. Tuzni qizdirsam, oxirida qoladigan natriy karbonat biridan bir chiqaradimi? Demak, efir CnH2nO bo'lsa, O2 bo'lsa, oxir undan bitta natriy karbonat qoladi baribir. Chunki ichida bitta kislota bor. Biridan bir chiqsa, 0,25 qanchasidan chiqadi? 0,25. Demak, mana massasini bergan-ku bizga. 32,5 ni 0,25 ga bo'lib yuborasiz. Necha? 100
30 gram taqsim mol. Molyar massasini so'raganmi? Tamom. Necha ekan? 130. Ya'ni 7 talik chiqadimi shunda? Savollar yo'qmi? Yozmashini hali istaganlaring yo'q, shuning uchun ertaga ko'ramiz.